Choy damlab kelgin. Nima bunaqa zerikarlisiz? San bunda odamlarga o'xshab etga borma, betga chiqma, mana buni kiyma, mana bu yerda o'tirma deng. Hech bo'lmasa bundoq bir, san ayol kishisan, uyda o'tir, sani vazifa uy ishlari faqat deng. Hech bo'lmasa indamda bir urib urib turing bundoq. Namuncha zerikarli bizani hayotimiz, nima bu daraja идеальный siz? Balki choy icharsan? Man gaplashmayman siz bilan, xafaman. Всё. E, a nimadan xafasan? Kecha qizlar bilan ko'rdim sizni. Qanaqa qilib mani qizlar bilan ko'rasan? Yarim kechasi 2da qo'l ushlashib yuruvdingiz ko'chada, esingizda yo'qmi? Qayerda qo'l ushlashib yuraman? Tushimda. Bez uyalmaydi ham. Gaplashmayman, xafaman sizdan. Voy. Uzr so'rang hech bo'lmasa qilgan aybingizga endi. Choy olib kela qolaman, xo'p. За деньги, да, за деньги, да, за деньги, да.